Oldiga chiqib olavering, xola, u yopilib qoldi. Anu. Nimaga? Ketaverasiz. Nima bo'ldi, xola? Bo'ldi. Kuyla yurman nomus bilan, or bilan. Yoshligimizni qo'shig'i bu. Yurak to'la armon bilan, zor bilan. Zor. Zottiragan qo'limdagi tor bilan. Mani qo'shig'im nima faqat? Kuyar bo'lsam kuydim ko'ngil ko'yida. O'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Yoshligimizni ashulasi. O'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Ko'ngil ichra go'yo gavhar topgandim. Topgunimcha ortidan zor chopgandim. Yillar hijron azobini totgandim. Shirin hislar qoldi anhor bo'yida. O'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Zo'r. Ashula aytib turasizmi deyman. Ovozi zo'r ekan. Yoqdingiz? Ha, nimaga qo'shig'ingizni chiqarmadingiz? Eng zo'r. Qarsak chaling bo'lmasa. Zo'r. Qurik bu ishda. Gap yo'q. Ha, Instagramga jichcha joyini qo'yaman, ha? Rozimisiz? Bemalol. Rozimisiz, xola? Roziman. Zo'r. Nima, to'ylarga chiqasizmi? Xizmatlarga yo Yo'q, chiqmaysiz? chiqmayman. Chiqsangiz ham bo'larkan.